4-chi qism. Nima uchun Qur'on o'qiymiz? Alloh taolo mu'min bandalariga endi Qur'ondan muyassar bo'lgan miqdorda o'qiyveringlar deb buyurgan. Muzzammil surasi 20-oyat. Biz Allohning amriga bo'ysunish uchun Qur'on o'qiymiz. Qolaversa, suyukli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tavsiyalariga amal qilish uchun Qur'on o'qiymiz. To'g'ri yo'ldan adashib ketmaslik uchun Qur'on o'qiymiz. Allohga sevimli banda bo'lish uchun Qur'on o'qiymiz. Farishtalar martabasiga yetish uchun Qur'on o'qiymiz. Qalbimiz poklanishi uchun kalomullohni tilovat qilamiz. Rivoyat qilinishicha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam temir zanglaganidek qalbni ham zang bosadi dedilar. Shunda sahobalar so'rashdi. Yo Rasululloh, qalbning zangini qanday qilib ketkazish mumkin? O'limni ko'p eslash, Qur'on o'qish bilan. G'am anduhlardan xalos bo'lish uchun Qur'on o'qiymiz. Qalbimiz xotirjam, yurtimiz tinch bo'lishi uchun Qur'on o'qiymiz. Qur'on bizga dunyoda nur bo'ladi, oxiratda surur bag'ishlaydi. G'ofil bo'lib qolmaslik uchun Qur'on o'qiymiz. Tog'dek ulkan savoblarga erishish uchun Qur'on o'qiymiz. Kalomullohning har bitta harfini o'qiganimiz uchun 10 ta savob olamiz. Agar mushafi sharifni boshidan oxirigacha bir marta o'qib chiqsak, nomai amolimizga 3 milliondan ortiq savob yoziladi. Mu'minlarning eng yaxshisi bo'lish uchun Qur'on o'qiymiz. Qo'lida mol dunyo bor odam boyligi bilan sevinadi. Mansabdor kishi obro' e'tibori bilan quvonadi. Qur'on o'qigan inson esa Allohning kalomiga oshno bo'lgani uchun boshi osmonga yetadi. Faqat dunyoda emas, oxiratda ham baxtli bo'ladi. Bizga yaxshilik eshiklari ochilishi uchun Qur'on o'qiymiz. Qur'on o'qing. Yo'lingiz ravon, toliingiz baland bo'ladi. Qur'on o'qing. Ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Dilingiz yorishadi. Xonadonimiz nurga to'lishi uchun Qur'on o'qiymiz. Keksalikda nochor ahvolda qolmaslik uchun Qur'on o'qiymiz. Dajjol fitnasidan saqlanish uchun Qur'on o'qiymiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: Kim Kahf surasi avvalidan 10 oyat yodlasa, Dajjol fitnasidan saqlanadi. Mehribon ota-onamiz Allohning marhamatiga erishishlari uchun Qur'on o'qiymiz. Qabr azobidan xalos bo'lish uchun Qur'on o'qiymiz. Hadisi sharifda Taborak surasi bandani qabr azobidan saqlaydi deb marhamat qilingan. Qiyomatda shafoatga erishish uchun Qur'on o'qiymiz. Jannatdagi martabamiz baland bo'lishi uchun kalomullohni tilovat qilamiz. Biz mu'min musulmonlar har bir ezgu ishni Alloh roziligi uchun qilamiz. Qur'on o'qishdan asosiy maqsadimiz ham shu. Alloh roziligiga erishish. Ziyovuddin Rahimning Qur'on qalblar shifosi kitobidan.